Murod Xamturayevmi, Aziz Temirov, Ramazon Temirovmi? Murod Xanto'rayev. Murod Xamturayevmi? Yo, anavi oti nima edi, katta, anavi UFCda solishib chiqib ketdi. Murod Xanto'rayev. Ha? Murodxonmi? Yo'q, narigisi. Mahmud Murodovmi? Mahmud Murodovmi? Murod Xonto'rayev. Murod Xamturayevmi, Azizxon UFCmi? Murod Xonto'rayev. Молодец. Bo'ldi, tuga. Yo, Nursulton ham bor ekan. Nursulton bor, Nursultonmi yo Murod Xamturayevmi? Murod Xonto'rayev. Ha, Murod Xamturayev. Murod Murod Xamturayev Xamturayev. Habib Nurmagomedov. Murod Xonto'rayev. Murod Xamturayev Konor Makgregor. Konor Makgregor. Konor Makgregor Ronaldo. Konor Makgregor. Ronaldo. Makgregor Messi. Ha? Messi. Messi. O. Messi или Dior Production? Messi. Diyorni qattiq muxlisi bo'lgansan, a? Hozir ham biziz. Ha, gaplashib. Hozir ham. Gaplashib. Gaplashib. Polni Instagramda yozuvlar chiqyapti o'zi. Ha, yorib yuborgan. Tari deb boshlayapti ular. Ha, ovozchan qarang, ha, ovozchan. Sardor gangster. Ovozni qarang. Sizga bu hozirda bu. Gangster. O'sha rostdan shapaloq yegan undan yoshligida. Kimdan? Uchish bor urganmi Diyor, to'g'rimi? Ay, yo'q, ey, qo'taq aytsin. Kim bilan urushgan? Diyor hech kim bilan urush qilmaganmi? Shapaloq. Uzbon bilan u Chilonzor, Diyor Chilonzor urush. Chilonzor bo'lgan, sergeli bo'lmagan u. Ha, men uncha tanimayman, o'sha deb o'ylar ekanman. Shappot yeb onasi yozib berganmi, nima qilgan? Yozib berganmi? U uzbonmi? U uzbon. Ova Sardor bilan boshlarga o'tirib qolsang, boshlaydi shu Diyordan to manzilinga yetib borishing kerak. Mani stilida menga Bono yoqardi. Nodir akam bo'lardi Bono. Ha, u yorib yubordi. Umid aka, mana shunaqa unmonlar, братан lar bilan ham olasiz, mashhur odamlar, o'shalarda ham bizni qo'shib keting aka, tanitib turib, masalan, mana qo'tar. Yo'q, o'zi Zohid, Sardorni ko'rsatdim, tanirkan. Bo'lmasam kirmaydi TikTokka Zohid, lekin tanirkan. Любой O'zbekiston, любой taniydi aka. Ha, unda emas, mana u вообще anaqada, u o'zi internetda ham o'zbek auditoriyani kam ko'radigan bo'ladi. Kun televizordan ko'rsatdik-ku aka, 20 kun televizordan ko'rsatdik ikkovimizni. Kim Halovatli Dilshod aka. Ikkovimizni полный televideniyadan ko'rsatib yurdik-ku. Lekin Shoh Patrulni ko'rsatmadi, qancha so'kinsa, anavi qilsa ham. Ha, buni ham prodyuseri Shuhrat Musayevda.